Ekskavator nima deyapti, akalar, nima deyapti? Mana buni qaranglar, kranlari o'zi bilan ekan, kranlari yangi ekan. Mana bunaqa, mundoq mundoq ham bo'lar ekan, mundoq mundoq moslashar ekan sharoitga qarab. Mana qaranglar, moslashishini qaranglar, sharoitga qarab. Beton to'kuvdik, beton to'kuvdik, to'ldirib yuborgan ekan. Bundoq vaziyatga qarab to'g'irlab olar ekanda, o'ziga bundoq olib borib berar ekan. Mana yangi ekskavator ekan, kranlari ham o'zi bilan ekan, masli ekan, zo'r ekan. Lekin 140 talik ekan va okaniki ekan, ha, shopir ekan. Mana bora bo'lsa, aka, tegdan shamol o'tsin, gap yo'q, havosim keldi, современный ekan. Mana qaranglar, kranlari ham o'zi bilan ekan, tayyor, mana заводской hamma narsasi. Man bunaqa ekskavator ko'rmadim hali shu paytgacha. Gap yo'q, lekin havosim keldi. Ekskavatorchilar bormi ichimizda? Havos kelganlar bitta layk bosib qo'yamiz.